bugun biza hoffman noza shourumiga reklamaga keldik o'zi bu brendga unaqa reklama kerak emas lekin bo'layotgan aksiyalar bilan sizlarni tanishtirib o'tib ketmoqchimiz misol uchun kvartira xarid qildinglar ichini texnika bilan to'ldirish kerak bu yerda shunaqa aksiya ketyapti masalan mana mana shu xolodilnikni xarid qilsanglar bonusiga mикроволновай pech qo'shib berishyapti misol uchun bu agar sizlarga kattalik qiladigan bo'lsa bemalol dizaynerlarga qarab har xil turdagi холодильникlarni podabбрать qilsanglar bo'ladi rangiga qarab misol uchun kimnidir interyeriga qora tushadi masalan qora rangli xoлодиlniklarimiz bor keyin kimdir interyeriga oq ok rangli bo'lsa oq ok rangli xolodilniklarimiz ham katta assortimentda eng otdelimizda o'rnatiladigan texnikalar misol uchun oshxonaga aniq kerak bo'ladigan vitajka keyin bu yerda gazni plitasi va pechi keyin aksiyamizni yana bitta qulay tarafi har bitta olingan mahsulotga qarab skidkalar qo'shiladi misol uchun uchinchi mahsulotga yigirma foiz skidka to'rtinchi mahsulotga o'ttiz shu bilan ellikgacha ketyapti skidkalarimiz buyoqda interyerilarga moslab misol uchun kimnidir mebeli klassika klassikadagi bu yerda gaz plitalarimizni o'zini pechlari bilan agar temniй rangdagi klassika bo'lsa темный rangdagi klassika pech o'zini gazlari bilan yoki

qo'yiladigan texnikalar zamon talabi desa ham bo'ladi bu shourumamizda bu yerda mana o'zini посудамоyюhniy mashinalari ham bor ko'rayotganinglardek mana shunaqa mebelga bilinmaydigan qilib qo'yib berishadi mikrovolnovkalarimizni pechlarimizni mebelni ichiga qo'yiladigan lekin undan tashqari mikrovolnovkamizni alohida turadigan xillari ham bor keyin yana katta sproslardan bittasi mebelni ichida turadigan xoлодильникimiz ikkita kamerali ko'ravotganinglardek shundoq mebelni ichida turadi bilinmasdan qolib ketadigan xolodilniklarimiz bu yerda два в одном kir yuvish mashinasini ham bitta ko'rsatib o'tamiz sizlarga kvartirada yashaydiganlar uchun qulay tarafi nimada kir yuvildi shundoq sushkasiga tiqiladi bu yerdan kiyimlar qup quruq bo'lib chiqadi undan tashqari bu yoqda juda katta assortimentdagi kir mashinalarimiz bor xullas <laughs> shourumamizda ko'rayotganinglardek mana mana shunaqa qoshiq vilkalardan boshlab kofe mashinka deysizlarmi posuда yuvadigan mashinami xullas oshxonani butunlay to'ldirib ketsanglar bo'ladi ya'ni skidkamizni qulay tarafi har olingan uchinchi to'rtinchi beshinchi tovarlarga qarab skidkalarni soni oshaveradi hozir man sizlarga shourum qayerda joylashganini tushuntirib o'taman va shu yerda telefon nomerlarni yozib qo'yaman profillarni aтtmetka qilib qo'yaman bemalol profilga o'tib bizani nomimizdan ko'rib chiqib yozib murojaat qilersaar bo'ladi metrosi shunda yonida olti markazi va mana mana shu yerda shourumamiz joylashgan bemalol bizlarni nomimizdan murojaat qilaverasizlar telefon nomerlarni profillarni mana -ma. shu yerda отметка qilib qo'yaman